Shassilar yig'ishtirilsin. Ajoyib parvoz sizlarga tilaymiz. Kuningiz xayrli va xatarsiz bo'lishini tilab qolgan holatda o'z parvozimizni boshladik. Parvoz, chiqinglar, haromlar, otalaring keldi. Aziz. Xotiningni sikaman. Ko'zing oldida sikaman. Double kill. Uka, nosing bormi? Bor. Ko'zingga chiq. Aytmajor jala, bor, nariroqda o'ynagin jala. O'shasanmi? O'rtoq bilya. Qo'y. Bormi? Nigina? Onangni sikay, otob. Ya haromi, teginmasa ham biroqmi? Onang. Ha, nima bo'lyapti? Ha, ota? Bormi oroq? Demasa.